Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'rilmalar. Istiqlol kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programımızda vatanımız Sharq Turkiston ve dünya kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qiynam sizni qitonglar ekranimizda bo'lsin. Pakistan ulamolar ömekining Xitoyning yolg'on tashviqotiga moslashganligiga qarshi bayonot e'lon qilindi. Pakistandagi Islom nazariya kengashi yaqinda Xitoy tashqi ishlar ministrligining taklifi bilan Sharq Turkistonni ziyorat qilgan. 10 kunlik ziyorat oxirlashgandan keyin Islom nazariya kengashining raisi Muhammad Hussein Rag'ib Xitoyning yolg'on tashviqotiga moslashadigan so'zlarni qilgan bo'lib, Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi Islom nazariya kengashining bayonlariga qarshi norozilik bayonoti e'lon qildi. Tashkilotlar birligi bayonotida Islom nazariya kengashining raisi Muhammad Rag'ib Hussein Naimi boshchiligidagi vakillar o'mikining yaqinda Xitoy tarafidan besbelinigan Sharq Turkistonga qilgan ziyoratiga qattiq norozilik bildirganligini, Xitoy tashqi ishlar ministrligining taklifi bilan ishqa oshgan bu ziyoratning maqsadi Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur musulmonlari va boshqa turkiy xalqlarga qarata ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini xalqaro jamiyatdan yashirish, xalqaro jamiyatning ko'z qarashini burmalash, ko'z bo'yash ekanligini bildirdi. Islom nazariya kengashi 25-sentabr Facebook hisobida bildirishicha, mazkur kengashning raisi Muhammad Rag'ib Hussein Naimi boshchiligidagi 11 kishilik vakillar o'miki Xitoy tashqi ishlar ministrligining taklifi bilan o'rinlashtirilgan Xitoy va Sharq Turkistondagi 10 kunlik ziyoratini tamomlagan. Bu jarayonda vakillar o'miki Xitoyning Beijing, Xi'an shaharlarini, Sharq Turkistonning Qashqar va Urumchi shaharlarini ziyorat qilgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi hay'atni Xi'an shahridagi qadimiy masjid, Qashqardagi Hetgoh masjidi va atalmish Xinjiang Islom institutini ziyorat qildirgan. Hamda Xitoyga sodiqlik bilan xizmat qilayotgan Abdurraqib Tumurniyoz Mehmet Cuma qatarliklar bilan ko'rishtirgan. Sharq Turkiston xalqining irodasiga qarshi Xitoy bilan hamkorlashayotgan mazkur atalmish diniy zotlar Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyatini burmalab tushuntirgan bayonlar orqali ziyorat o'mikini aldashqa urungan. Ziyorat oxirlashgandan keyin Islom nazariya kengashining raisi Rag'ib Naimi Xitoyning g'arbiga joylashgan musulmon o'lkasi Xinjiangdagi musulmonlar Xitoyning ijobiy siyosatlarining turtkisida iqtisodiy va diniy erkinlik yo'liga qadam qo'yibdi. Xitoy dinga e'tiqod qiladigan kishilarning ibodat o'rinlarini qayta qurish va urf-odatlarini ado qilishiga ko'ngil bo'libdi deb bildirilgan. Tashkilotlar birligi norozilik bayonotida bu bayonlarning Xitoyning aldam xaltasiga tushishdan boshqa narsa emasligini, Xitoy Uyg'urlarga qarata keng ko'lamli tutqun qilish, majburiy amgakka selish, diniy bostirish va islom madaniyatini yo'qotishni o'z ichiga olgan irqiy qirg'inchilik siyosati ijro qilayotganligini, Xitoy Qashqar shahrini taraqqiy qildirish va zamonaviylashtirish masalasini xalqaroda tashviq qilayotgan bo'lsa-mu, amaliyotda Ostiriddin Uyg'urlarning kimligini yo'qotishni maqsad qilgan harakatining bir qismi ekanligini bildirgan. Xitoy navbatda Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoyatining bir qismi bo'lgan islom dini va musulmonlarni bostirish siyosatini qattiq ijro qilib kelayotgan bo'lib, atalmish yangi qonun nizomlarini chiqarish orqali islom dinini xitoychilashtirishni, bostirishni qonunlashtirgan. Bu plan davomli ijro qilinayotgan bo'lib, hozirga qadar 16 mingga yaqin masjid chiqib etildi yoki buzib etildi. Saqlangan bir qism masjidlar qavoxona, choyxona degandek boshqa faoliyat sohalariga o'zgartirildi. Dinga aloqador barliq sharakatlar to'liq cheklangan bo'lib, xalq islomdan butunlay voz kechishga majburlandi. Shuning bilan birga Xitoy islom dunyosidan har xil nomlar bilan o'mak tashkillab, Sharq Turkistondagi oldin tayyorlangan cheklik o'rinlarni ziyorat qildirib, xalqning diniy milliy kimligining butunlay qo'g'dalganligini, diniy erkinlikning to'liq kafolatga ega ekanligini tashqi dunyoga jar solmoqda. Bultur 19-oktabrdimi Hindonoziyadan bir atalmish diniy zotlar vakillar o'miki Xitoyning taklifi bilan Sharq Turkistonni ziyorat qilib, Xitoyning saxta tashviqotiga moslashgan edi va ziyoratning keyingi qalaymaqon bayonlari sababli muhojiratdagi Sharq Turkiston xalqining tashkilotlarining kuchli tanqidiga uchurgan edi. Amerika parlamenti Xitoyga qarshi bexatarlik kelishimini ma'qulladi. Amerika parlamenti Tinch okeandagi ittifoqdosh orol davlatlari bilan Xitoyning ta'siriga taqabbul turishni maqsad qilgan bexatarlik kelishimini ma'qulladi.
Amerika vazının haber kılışça, Amerika parlament azaları 25. sentabr hükümetinin takılıp kılışının aldığını alıdığan yüzneçi betlik devamlık meblağ acırtış kararını makullugan. Karar Amerika hükümetinin Tinici Okyan Aral devletleri bilen 20 yıllık bir hatırlık kilişimini icra kılışının ahırkı baskışını özücük alıdığan bulup, gün sayın küçüğü vatkan Hıhtay'ı karada Amerika'nın bu rayonun bir hatırlık gibi bergen vadisini müstehkemleyen. Amerika erkin ittifaqdaşlıq kelishimiga asosan Palau Marshall taqim aralari va Mikroneziya Federatsiyasiga iqtisodiy yordam berdi ekan. Buning badaliga bu davlatlar Amerika qo'shinlarining o'zlarining zimini dengiz territoriyasi va havo bo'shliqiga ayrim kirishiga yo'l qo'ydi ekan. Hamda Xitoyning ularning portlari va keng dengiz territoriyasiga kirishini rad qilish huquqiga ega bo'ladi ekan. Kelishimga asosan Amerika 20 yil ichida Tinch okeandagi bu 3 orol davlatiga 7 milliard dollar iqtisodiy yordam berdi ekan. Demokratlar partiyasining parlament a'zosi Ed Keys Amerika ovoziga bergan bayonotida chorshanba kuni qaror qilingan vaqtliq chiqim loyihasida bu munosabatlarning uzartilganligini aytgan. Ed Keys bu haqda yana bunday qilish orqali Amerika Palau xalqiga bo'lgan va'dasini qayta ta'kidlab, buni o'rtoq kelgusi uchun to'liq hamkorlashish deb qaradi. Hamda Palauga yordam qilish orqali uning Xitoyga beqinib qilishi va besimiga uchrashiga qarshi turishdir. Bu xil besim Xitoyning Tinch okean davlatlarini kontrol qilishga urinish g'arizini ifodalab beradi degan. Palau prezidenti Surangil Vepis Birlashgan Davlatlar Tashkiloti yig'ini mazgilida Amerika ovoziga bu mulozamatlarning davomlashadiganligi haqida Palau xalqini xotirjam qilish Amerika xalqining Palau xalqiga yo'llagan muhim uchurudir degan. Rossiyaning Xitoydagi uchquchsiz hujumchi aeroplan maxfiy turi oshkorlandi. Amerika va Shimoliy Atlantik Ahdi tashkiloti Rossiyaning Xitoyda yiroq masofalik uchquchsiz hujumchi aeroplan yasash maxfiy plan turidan qattiq andisha qilganligini uqtirdi. Amerika vazining xabar qilishicha, Oqsaroyning bayonotchisi 25 sentabrdagi bayonotida Amerika Rossiyaning Xitoyda maxfiy urush aeroplani loyihasi borligi haqidagi xabardan qattiq andisha qilmoqda. Bu Xitoy shirkatlarining Amerikaning jazosiga uchirgan Rossiya shirkatlariga ajallik yordam berganligining bir isboti bo'lib o'tirg'i chiqmoqda degan. Reuters agentligi 25 sentabr Yevropadagi bir istixborot organining ikki manbasi va ko'zdan ko'chirilgan hujjatlarga asosan maxsus xabar e'lon qilib, Rossiyaning Xitoyda Ukraina urushida ishlatilgan yiroq masofalik uchquchsiz hujumchi aeroplanni tadqiq qilish va yasash turini qurganligini oshkorlagan. Amerika Davlat Xavfsizlik Kengashining bir bayonotchisi Xitoy rejimining bu savdo ahvolidan xabardor ekanligini ko'rsatadigan isbot yo'qligini, ammo Xitoy shirkatlarining Rossiyaga ajallik yordam bermasligini kafolatga ega qilishda Xitoy rejimining mas'uliyati bor ekanligini ta'kidlagan. Oqsaroy Davlat Xavfsizlik Kengashining bayonotchisi yana bu savdolarning Xitoy rejimining aloqador tirishchanliklarining nishonga yetalmaganligini texamo aniq isbotlaganligini ta'kidlagan. Bayonotchi yana Amerikaning Reuters agentligining xabarida bayqalgan ahvolga asosan Xitoy shirkatlariga darhol tadbir qo'llanishga tayyor ekanligini, shundaqlik qaysi banklarning jazo yurgizilgan Rossiya shirkatlari va organlari bilan savdo qilishga qulaylik yaratib berganligini tekshiradiganligini bildirgan. Yevropa Ittifoqi amaldori BDTni isloh qilish chaqiriqlariga ovoz qo'shdi. Yevropa İttifaqının Taşqi Münasibet ve Bihaterlik Siyasete Ali Vekili Josep Borrell, Birleşken Devletler Teşkilatı'da ıslahat yürgüzüş çağırıqlarına avaz koştu. Josep Borrell, 79. növetlik BDT Umumi Kengişi yığınıda çağırılgan 20 devlet kuruhiga aza devletlerinin Taşqi İşler Ministerleri yığınıda söz kıldı. Borrell, Yevropa İttifaqının BDT'nin ünümünü aşırış üçün ıslahat yürgüzüş çağırıqlarını kollaydıqalıqını bildirip, bu ıslahat kanunun üstünlükige insanperverlik prinsiplarına kişilik hukuk ve barlıq şahıslarının izzet hürmetini qoğulaşqı bolgan sadıqlıqımızda əks ettirişi gerek, dedi. Borrell islahatının vekillik ve hesap veriş, maliye muqumsızlıqı ve dünyavi iqtisadi parçalınışlarını toxtuş qadarlıq 3 halkılıq noxtığı mərkəzləşişinin zürürlükini tilğa aldı ve az vekillik qılınğan rayonlarının avazını küçeytidiğen bir BDT xavfsizlik kengişige ihtiyac barlıqını təkidledi. Hürmetli körülmelerimiz, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertik programımızı görüşürüz. Aman bu gençler. Selamun aleyküm ve rahmetullah.